Peygamber aleyhissalatü vesselam İmam-ı Tirmizi rahmetullahi aleyhinin sünnenlerinde kelgen. Ebu Derda'dan rivayet kılınan hadiste dediler ki sizlerge en yakşı Allah'ın huzurunda en pak derecenizini uluğ kıladigen tırlayı kumuşlardan sadaka bergenilerden kora ve hatta cang maydanında düşmanga uçrab, u sizni siz esa uni qilich bilan urganingizdan ko'ra ham yaxshiroq bir amalga dalolat qilaymi, aytaymi bu amalni dedilar. Oraya Rasululloh deganda Allohni zikri durdilar. Allohni nazdida eng yaxshi, eng pok, darajatni ulug' qiladigan kumush tillolardan sadaqa bergandan ko'ra va hattoki jang maydonida jihoddan ko'ra yaxshiroq amal nima desa Allohni zikri ekan. O'sha gap. Qilganda o'sha zikrni ongli ravishda tushungan holda qilishlik. Jamoatga ulgurishlik uchun emas. Bir suhbat ekan, ikkita og'ayni gaplashib turishibdi, bittasi ikkinchisidan so'rayapti. Uyingizdan ishxonangizgacha qancha masofa, qancha muddat vaqt yurasiz desa probka bo'lsa 800 ta tasbih, bo'lmasa 300 tasbih dedi. 15 minut, 15 kilometr demaydi. Probka bo'lsa 800 ta tasbih, probka bo'lmasa 200-300 ta tasbih deb qo'ydi. Biz mana shu, mashinada yurganda asabiylashamiz, butun qarindosh urug'ini sanab chiqamiz oldimizda yurgan mashinani egasini. Voy baraka topkirtsak mayli deb gaplar yo'q. Eng zo'r O'zbekni tilida yuradigan eng zo'r gaplar bilan eslaymiz. Yana ketidan astagfirullah deb qo'yamiz. O'yinchoq emas-ku axir. Inson tili suyaksiz tushunarli. Do'o olib urib ham qo'ya olmaysiz. Nima qilsan deb. Lekin u tilni ishlatadigan, bu miyani boshqaradigan o'zimiz-ku. Internetda hozir bitta axborot portali da Turkiya deb bir voqeani eslab yozyapti maqola qilib. Avariya bo'pti. Avariyaga uchragan mashina egasi taksichi ekan, klienti ham bor ekan. Mashinadan tushib avariya qilgan odam bo'lgandan keyin hali jabr ko'rgan taksichi mashinadan tushib, "Do'stim, sizga hech narsa qilmadimi?" deb savol berdi. Hali chiqmasdan oldin hamma gaplarimizni multiqqa o'q taxlagandek taxlab qo'yamizdi, chiqayotganda hammasini patra putur sanab beramiz. Hech kim bir avariya qilib qo'yay demaydi axir. Sog' qolganingizga, omon qolganingizga alhamdulillah deb qo'ying. U ham bir ahvolda tushib bo'lgan hali avariya qilgan odam. Uni issiq suv ketidan muzdek suv qo'yish shart emas. Tushunarli, asab tushunarli hammasi. Lekin bu bizni yurtdoshimiz, birodarimiz, dindoshimiz, millatdosh va hokazo hammasi doshimiz, yonimizda turgan odam. Bu atayin bir narsa qilib qo'yi, shu mazza qiling demaydi hech kim. Buni tushunish kerak. Alhamdulillah sog' qoldik. Gunohimga kafforat bo'lsin demaymiz. Onasidan tortib buvisigacha hamma qarindoshni sanab chiqamiz. Ana shu musulmonning axloqidan g'iyot, musulmonning axloqidan tashqari bo'lgan axloqlik bu aslida dinimizda axloqsizlik hisoblanadi. Alloh taolo esa har holatda alhamdulillahi robbil alamin. Hatto yaqinimiz, otamiz bo'lsin, onamiz bo'lsin vafot etib ketadigan bo'lsa, birinchi gapiradigan gap musulmonning gapi alhamdulillahi robbil alamin deydi. Vafot etdi. Odatda Allohga shukr, qutulganiga shukr deydi. Yo'q. Allohga har qanday holatga taslimman. Va Allohga shukrlar bo'lsin, men boshqa nimaga qodirman deydi inson.